endi shaxsiy masalalar shaxsiy mavzular e, to'g'risida to'xtalishimiz juda shart emas insonni shaxsiyati alloh bilan banda o'rtasidagi ish o'zi shedevr degan iqtibos bor shedevr iqtibos e, meni shaxsiyatim bu shaxsiy munosabatim o'zim ya'ni shaxsiy e, munosabatim shaxsiyatimni bildiradi lekin sanga nisbatan munosabatim seni munosabatingga ko'ra bo'ladi bu ajoyib iqtibos ya'ni inson atrofidagi odamlarga ko'ra shakllanadi abu hanifa rahimaulloh davrlarida fiqhga ehtiyoj bor edi fiqh shakllandi imom motridiy davrlarida aqida masalasida talotun bo'lib ketdi aqida shakllandi qur'on qiroati o'sha qur'on qiroati mavsumida hadislar hadis mavsumida shakllandi shunga o'xshagan ya'ni meni o'zligim bu shaxsiyatim bu lekin sanga nisbatan munosabatim seni munosabatingga bog'liq degan gap endi montajlarni ko'rib montajlarga ishonib yurgan odamlarni shaxsan mening hayotim meni shaxsiyatim to'g'risidagi fikrlariga ya'ni ehtiyojim yo'q yaxshi <yajşı> deb biladimi yomon deb biladimi ular o'ylagan yomondan ham yomonroqman uni o'zim yaxshi bilaman butun boshli katta bir buyuk payg'ambarlardan biri yusuf alayhisalotu <imansız> dedi man o'zimni nafsimni oqlamayman chunki nafs albatta yomonlikka buyuradi dedi lekin yolg'on propagandaga ishonib shunaqangi montajlarga tuhmat qilib bo'xton qilayotganlarga qiyomat kunida javobgarlik borligini eslataman va maydonda jonli muloqot qilib deyarli barcha suhbatimizni deyarli barcha suhbatimizni jonli qilib odamlar bilan muloqot qiladigan maydonni yaratarkanmiz o'sha tuhmatlarga xuddi mana siz aziz birodarlarimizga o'xshab kirib ıı, ya'ni oydinlik kirita oladigan imkoniyatni beryapmiz endi bir narsa bor endi bir narsa bor psixologik jarayon bu ya'ni psixologik inqiroz deydi masalan deylik bir odamga nisbatan nimaga montaj qilinadi nimaga unga tuhmat qilinadi nimaga uning tirnog'ining ostidan kir qidiriladi nimaga desa ularni nazdida o'sha odam o'ta to'g'ri hisoblanadi o'ta to'g'ri o'ta pokiza o'ta oppoq deb o'ylaganlari uchun undan kir qidirishadi bir odam botqoqqa botib yotgan bo'lsa najosatni ichida bo'lsa jakuy e, bo'lsa uni uni pok joyini qidirib o'tirilmaydi ya'ni uni uni aybini ya'ni kechirasizlar uni aybini qidirib o'tirilmaydi u butun boshli ayb butun boshli najosatni ichida yurgan alkash -keş, e, kashanda e, xotinboz haromdan hazar qilmaydigan tuhmatchi birovni mulkini o'zlashtirgan shu darajada sharmanda odamdan yana nima xato qidirasiz endi yana bitta qiziq psixologiya shu yerda keltiraman bugun bir kishiga ham aytdim shuni nimaga ochiq sochiq yurgan ayollarni birinchi kalimasi hijob haqida e, islom haqida bo'lsa qalbda bo'lsa bo'ldi qalbim toza deydi nimaga chunki bu jumlaning psixologiyasida orqasida nima bor ha sizlar ko'rib turganinglardek tashqi tashqi tuzilishim botqoqqa najosatga botib ketganda to'g'ri e'tirof qilaman lekin qalbim pokku degan gap bu u meni amalim ham pok deyolmaydida de, chunki amalining rasvo ekanligini hamma ko'rib turibdi o'shan uchun hech kim ko'rmaydigan joyi pok deb odamlarni aldaydi qalbim pok seni qalbing pokligini E, bunaqangi urg'u bilan ta'kidlashingga nima sabab bo'lyapti desa tashqarisining tamomiyla botqoqda ekanligini e'tirofi sabab bo'lyapti ro'molilarni ko'pini ko'rganman meni qalbim pok ha demak san tashqaringni botqoqqa botganini e'tirof qilyapsan endi bir odam oppoq kiyimda bo'lsa dog'i ozgina dog' ko'rinadi e'tibor beringda bizni tirnog'imizni ham gapirishyapti sochimizni gapirishyapti soqolimizni gapirishyapti bir joydan bir odam bir narsani aytsa darrov o'shani qo'yib turib montaj qilib kuchaytirib mana ko'rdinglarmi deyishyapti vaholanki ularni hammasi yo'l yo'lakay topilgan bahonalar demak ularni nazdida biz nimamiz ideal shaxsmiz ularni nazdida yo unaqaemas biz ideal emasmiz bizni ideallashtirayotganlar sanlar o'sha montajchilar xato hata, kim xato qilmaydi savol kim xato qilmaydi hammada xato bor hammada gunoh bor va biz o'zimizni oq deganimiz yo'q nimaga sizlar bizni chiqib olib turib qorasan qorasan basharang ana endi ochildi ana endi basharang ochildi deb o'n yildan beri aytishadi bir bashara bir marta ochilsa kifoya o'zi bizni basharamiz ochiqki odamlarni oldida ma'lumki o'shani o'zlari xohlagan basharaga o'zgartirisha olmayapti bu psixologiya yigirma to'rt soat faqat man haqimda post qo'yadigan negativchilarga nima deyishimiz mumkin battar bo'l desak bundan battar bo'la olmasa masalan bizni tafsir darslarimiz bo'lyapti fiqhiy darslarimiz bo'lyapti siyratdan fiqh o'rganyapmiz qancha gap mavzularimizni qilyapmiz kerak bo'lsa tijoratimizni kerak bo'lsa boshqa ishlarimizni qilyapmiz lekin nima uchun yigirma to'rt soat negativ qidirishadi yigirma to'rt soat nima uchun negativni e demak e topa olmaganlari uchun o'zlarini nazdida man ideal shaxsman demayman ular bizni ideal shaxs deb o'ylagani uchun xato qidirishyapti tushunarlidir o'zi mantiqan shuda boshqa nima gap agar xatolarimizni haqiqatda shunaqangi oshkora bo'lganda indamay chekaroqqa chiqib tursa xalq o'zi ko'rardi yo'q ular to'qib chiqarishyapti montaj qilib ko'rsatishga harakat qilishyapti va bu, bu inshaolloh robbil alamin ziddi bilan ularni alloh va taolo jazolayapti obro'yimizga tajovuz qilishayotgundi obro'yimiz ular o'ylagandan chandan chandan oshib ketyapti kerak emas obro' manga Alloh nazridagi obro' kifoya va mana shu propagandaga aldanishyapti shuning uchun biz haqimizda nima fikrda bo'lgan odamlarga majbur emasmiz o'zimizni kim deb tanishtirish qanaqa oqlashga ham majbur emasmiz nimaga bir kishi qora bo'lsa o'zini oqlaydi qora devorni oqlaysiz oqlagiz Akla kelsa oq devorni qayta oqlashga ehtiyoj yo'q ya'ni ular to'qib chiqarayotgan narsalardan 100% pokmiz biz lekin ayblarimiz ular bilmagan ayblarimiz ko'p birovni haqqiga tajovuz yo'q alhamdulillah robbil alamin e, ular o'ylayotgandek harom harish narsamiz yo'q xatolarimiz e, olloh bilan o'rtamizdagi ish ularga отчет berishga majbur emasmiz e'tibor bering yo'ldan topib olgan yo'ldan topib olgan yarim chiziq cho'pni ham e'lon qilishyapti lekin e, kutubxonada ikkita erkakni shunaqangi harom ishi videosi bor degan video aniq turibdi degan gapni tarqatishyapti bu qo'llarida bormishda e'lon qilmasinmish bular shular <laughs> bunaqangi video bo'lsa u allaqachon e'lon qilardi ular bu tuhmatni tarqatishdan ko'zlagan maqsadlari qora propaganda xolos ular to'qib chiqarayotgan narsaga hammasi o'ziga nisbat u anavi jakuy degan tezak qo'liga baqlajonni o, o ko'rsatyapti ekanu man endi bilmayman 'tta bitta yozgandan keyin e, uni ko'ryapman tashlab bergan narsalarida ha nima u baqlajon desa o'zi ishlatib yurgan narsasi o'ziga ota onalariga ishlatib yurgan u xotini bola chaqalari ham ishlatib yurgan menimcha endi shuni go'yoki o'ziga teng qilmoqchi bizni shuni ko'tarib yurgan shuni propaganda qilib yurgan odamlarni hammasi shunaqa odamlar va unga majbur emasmiz. ba'zilar aytyapti nimaga yozmaysiz nima deb yozaman ichki ishlarga nima deb yozaman Ha, nima deyman bir najosat sasiyapti o'sha sasiganligi to'g'risida shikoyat qilaman qonuniy chora ko'rishingizni talab qilaman deymanmi aytmaydimi u najosat bo'lgandan keyin sasiydida demaydimi ular o'ta pastkash ishni qilyapti shu pastkash ishga javob bergin deyapti nimaga javob berishim kerakman javob berishga arzimaydiki tuhmat gapga javob berishga majbur emasmizki qiladigan ishimiz ko'pki va kim montaj qilayotgan bo'lsa aslida bizga tan berayotgan odamlar bizni ideal deb o'ylayotgan odamlar yo'q ideal emasmiz mana yani. orqamizda nima yo'q qanot yo'q farishta emasmiz xatolarimiz bor lekin sallar toqib chiqarayotgan narsalarga o'zlaring munosibsanlar bizda sallar to'qib chiqarayotgan narsadan e, ya'ni tasavvurlaringdagi narsadan hech narsa yo'q o'shan uchun alloh subhana va taolo e, bularni oldida yuzimizni yorug' sha'nimizni buyuk ulardan ko'ra peshqadam ekanligimizni oldinda ekanligimizni la be yaptı sonrat bunu <laughs>